Barchaga salom do'stlar. Bugun kinoga qiziqadiganlar uchun zo'r yo'nalish topib qo'yganmiz. Aynan sizga bu yo'nalish qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha tomosha qiling. Biz esa boshladik. Keling, avvalambor bu yo'nalishda qancha pul ishlash mumkinligini bilib olsak. Bu sayt YouTube kanallarning taxminiy daromadini ko'rsatib beradi. Sizga misol sifatida ko'rsatayotgan kanalim esa hozirda $929 dan $15,000 pul ishlayotgan ekan. Bu albatta taxminiy ko'rsatkichlar. Biz kelinglar $500 dan $600 pul ishlash mumkin deb olaylik. Shu ham normal menimcha. Kanalga e'tibor qaratamiz. Yo'nalish bo'yicha turli xil qahramonlarni bir-biriga solishtirib, oxirida qaysi biri kuchliroq ekanligini odamlarga video tarzida yetkazib beradi. Bu yo'nalishda o'rtacha 100 mingtadan 200 mingtagacha prosmotr olishingiz mumkin. Lekin ba'zida videolaringiz 1,5 million, 3 million, 2 milliongacha ko'rilish ehtimoli ham yo'q emas. Siz shortsdan tashqari uzun video ham joylashingiz mumkin. Uzun videolarda tabiiyki daromad yuqoriroq bo'ladi. Lekin prosmotr 100 mingtadan 200 mingtagacha ko'tariladi. Million prosmotr olishingiz uzun videoda ozgina qiyinroq. Albatta mana shunday narsalarni ham aytib o'tib ketishim kerak, chunki siz bunday yo'nalishda ijod qilsangiz, albatta bu bilimlar sizga kerak bo'ladi. Endi siz bilan kanalning statistikasiga e'tibor qaratamiz. Hozirgi paytgacha 123 ta video bilan 35 mingta obunachi yig'ilgan. Bundan tashqari 16,5 milliondan ziyod prosmotr ham mavjud. Menimcha yomon emas do'stlar. Agarda sizga mana shunday Amerikan yo'nalishlari bo'yicha ko'proq ma'lumot kerak bo'lsa, meni Telegram kanalimga albatta qo'shilib qo'ying. Manzilni opisaniyada qoldiraman. Eng muhimi, siz Telegram orqali men bilan bog'lanib, YouTube bo'yicha o'zingizni qiynagan savollarga shaxsiy lechkada javob olishingiz mumkin. Bundan tashqari bizda YouTube xizmatlari ham mavjud. Kiring, tanishing, ma'qul kelsa sotib oling. Keyingi 2 daqiqada o'zimni shu yo'nalish bo'yicha maslahatlarim va fikrlarimni sizga beraman. Iloji boricha erinmasdan oxirigacha tomosha qiling va eshiting. Men avval kino fakt yo'nalishida o'zimni yopiq kanalimga allaqachon darslik chiqargandim. Aynan o'sha yo'nalishda monetizatsiyani yoqish deyarli muammo bo'lmaydi. Lekin mana bu yo'nalishda ba'zi hollarda muammo bo'lishi mumkin. Nega muammo bo'lishi mumkin deyapman? Chunki odamlar bilmasdan begona insonlarni mutlaqo avtoriskisi bor bo'lgan musiqalarni ishlatib qo'yishi mumkin. Shu sababli har bitta ishlatayotgan musiqalaringizga ehtiyot bo'linglar. O'zi avtoriski bormi, yo'qmi? Mana shu narsani aniqlab olishni o'ziga yarasha usullari bor. Masalan, eski umuman sizga foydasi tegmaydigan kanalga o'zingiz tayyorlagan videongizni yuklab ko'ring. Agarda avtoriski bo'lmasa, keyingina asosiy kanalingizga yuklang. Mana shunday mayda detallarga alohida e'tiborli bo'lib, kanalni to'g'ri yuritsangiz, nasib bo'lsa, kanalingiz albatta pulga ulanadi. Faqat sizlardan bitta narsani so'rab qolardim, maksimal darajada ijod qilinglar. O'zingizlardan turli xil narsalarni qo'shinglar, turli xil effektlar beringlar, montajni yorib tashlaylar do'stlar. Mana shunda YouTube'ni o'zi hech qanaqa muammo chiqarib bermaydi sizlarga. Agar oddiy taxta montaj qiladigan bo'lsanglar, ishonaveringlar, qaysidir joyda baribir muammo chiqib qolishi mumkin. Shuning uchun bu yerda edit, normal ijod qilinglar. Xullas do'stlar, shu joyda videomizni yakunlaymiz. Video haqidagi fikrlaringizni albatta yozib qoldiring.